Assalomu alaykum. Onlayn treningda mashhi kanalda qatnashayotgan, qatnashmayotgan va qatnashmoqchi bo'lgan obunachilar. Sizlar bilan men Oybek Qosimov. Nima demoqchiman? Mana mashhi bola, mashhi bo'l kanalda admini o'zi harakat qilib, mehnatda. Bir simple just harakat qilib, zo'r natijalarga erishyapti. Ya'ni harakat qilyapti, biznes qilyapti. Pul topish ilojisi bor, biznes qilish ilojisi bor. Harakat qilsiz, shuncha pul topsiz bo'ladiki, magazin kirganingizda narxiga emas, sifatiga qarashni boshlaysiz. Harakat qilinglar. Berilayotgan mana kitoblar ko'rib turibdi. O'sha kitobni o'zash 4ta kitobni o'qitsiz ham, o'zi siz hayotda juda ko'p narsaga erishishga harakat qilasiz. Kitob o'qish ham ekanmiz, mana trening bor. O'sha kitobda gapni chiroyli qilib sizga yetkazib beradi. Sizlar bilan men Oybek Qosimov emas, mana Tohirjon bilan boshidan birga beri harakat qilayotgan Oybek. Rahmat aka, tabriklar uchun.